Moshek bu yur. Ey, sekinroq qilib. Hozir. Aziz, chiq. Hozir ona, man mol boqishga ketdim. Yurmayapti-ku bu. Hozir to'xta. Ana, ketdik, ketdik. Ya qochma, oyog'im bilan qo'rqaman shu. A, bo'l, tom, ketolmay chiqinglar. Ana molingni beliga ne loy surtib olgansan? Bilmasam. Bo'l, surt. E, manga ham qolsin. Esarizgami yozga qalay pomidor surtaydik. Esimizga yo'q, noningni surt manga. Mana bu Valezot, mana bu Damazot. Mana u karol, mana u tuz. E, Bor, qo'ylar qaytarib kel. Chap. Qo'lim ko'rib o'ynayapsanlar. E, ana chapon bilan ana popka varata, давай, boshladik. Mana loy tekkanmi, shuni uglavoy-da. Давай, угловой. Kel. Bor, olib kelay o'zing, ey. Mana menga oshir, menga oshir. Oh, oh, oh. Tikon kir, to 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 to. Ana, ol, ol. Ana, bahona qilmay o'yna. Ataylab qildim. Давай, давай, Ket, давай. ket, oldiga tep, tep, tep. Gol! E, bu bilan bala ketdi, emas. Aka, iltimos, syomka qilmang, aka. Ey, ana bu kim, nima o'lay, mani yerimga kirgan. Bilmadik-ku. Bo'lmasa uyga olib boramanda, maniki ekanda bu. E, amaki molimmi meni? Buniki u. Kartochka olib keldingmi? Ha, mana. Ana men ham olib keldim. Kartochka emas-ku. Uyimizda qolmabdi, bo'lmaydimi? E, uni qo'yma, bu ho'l bu, ol. E, aralashib yonib ketadi. E, nimadir sasi yopdi. Bu meni choponim. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Dadasi, bugun go'sht olib keling, manti qilaylik. Yangi yilga shashlik qiladi-da, ha? Shashlik yeymiz, ha? Yes, shashlik yeymiz. Aka, kompot qaysidan olay? Gidosligidan ol. Aka, archa bor ekan. Olib chiquni ham ketdik, ketdik. Ey, nimaga archani olib chiqyapsan? Ha, yangi yil bo'lsa archani bezataylik. Sizlarni tozalab olib kir uyga. Ana endi yangi yilga o'xshadi. Ha, zo'r bo'ldi. Yo, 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 yo. Bo'ldi, bo'ldi, kelinglar, onamga aytib qo'yaman. Ona, ammamlar kelyaptilar. Bayramni hamma o'zini uyida o'tkazsa o'ladimi? Voy, E, to'g'ri, to'g'ri kes. Yopishtirsan tamom. Yopishtir mana. Nima qilyapsizlar? Ona zar bilan yangi yil deb yozamiz ha. Manga qara, mana skoching devorni yulib olmaydimi? Yo'q, ha, mana. Yo'q, rohat. Otyapman. Ey, man choy bilan otinglar zo'r otilar ekan. Yo'q, e. Buni keyin choyni izi qolmaydimi? Yo'q, ona. Qoldi-ku. Ona, man qilganim yo'q, mana bular. Ibi. Qaysing ochib ichding buni? Ana shularingiz ichgan, ona. Qani tillaring chiqar, qani hammang. Qo'shni shashlik qilyapti, ko'mir yetmay qoldi. Ozgina ko'mir bering. E, bu tamom, tamom, gap yo'q. Mana o'zi. Shugina qilgan, oling. Rahmat. Ma buni dasturxonga olib borib qo'y, 12 da yeymiz, xo'pmi? Xo'p. Yema! Hay. E. Qo'shni six yetmay qoldi, ozgina six berib turing. E, chopishang ikkita egri sixni etib bergin. Ha, молодец. Chopsan onangga ayt, ko'zini katta-katta qilib to'g'rab, ustiga uksus sepib qo'ysin. Hay. Yana odimlaydi soat minglari. Hayot sabog'ini eslatar. E, men oqidan yeyolmayman lekin. Manga ber. O. E, pishmabdi-ku. Pishmaganlar olib qo'yinglar, keyingi partiya pishirib olamiz. Esamonlarga qaradingmi? Esimdan chiqibdi. Ya, o'tir, hay, o'zim qarab kelaman. Qayga boribdi? Ichib kelar shu. Yo, qo'shni bo'pti, qo'rani ertaga olib chiqib beraman. Tort qo'lingni. Ye, hozir 12 da kesamiz. Hamma bilan o'tirib yeysan. To'xta! Muzday narsani ichaverasanmi? Endi siqqina qilib ich, tomog'ing og'riydi. Man endi ichsam bo'ladi. Ey, ichkim kelmayapti. Ha, ko'zimga kirdi. Ha, qilig'ing qursin. Qilma shuni, qilma. Jemerkin. Mana Ey, makidan yoqib ber. uchidan yoqamiz. Agar mana shuni cho'g'i palasga tushsin, o'zingni yondirib yuboraman, aytib qo'ying. Tushmaydi ona. Mayli. Hamsoylar ko'chaga salut o'tibdi. Yuringlar, ko'ramiz. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Aka, qilmang bo'ldi. Man senga ko'chaga chiqib o'yna dedimmi? Qo'rqitma ichiga, aka. E, men qilganim yo'q-ku. Nima ish buyurdim senga? Ona o'ra bo'lik vodoporodni. A, bor, dadangga yordam ber. Ha. Baqani ichini tozalab buni to'lib ketibdi. Ketmayapti-ku bu. Aka, mana bu bilan tozalab ko'ring. Aka, to'xta. Aya. A, ur, bir baquvvatroq qil, ur, kuching bormi, bolam? Uryapman-ku shuni. Ana shunday loy qilsa tutun chiqmaydi. Tegma, o'zim qilaman. Ey, dadasi, shuni ganch qiling. Aralashmasan cho'p aqotingni qil zakoni bo'libdi. Go'rda ham bilmaydi. Toz hamma narsani kuydirdi, ado qildi bu odam. Ey. Nima qilasan buni, aka? Hozir ko'rasan. Ana bu yil. Ah, xarsang tosh. E, lapanglamay. Chiq hovliga, ukanglarga yordam ber. Men uylarni yig'ishtiryapman-ku. Toza uyda nimasini yig'ishtirasan? Kes. Tanlayverma, hammasi bir xil. E, jimqani u kichkina ular. Qo'chi, unday qilmaydi uni. Ana shunday qiladi buni. Ma. Aka, ber, man uray. Aka, ana bo'shab qolibdi-ya. Mana salafandi, mana yaxshilab qoqlaring. Reka bilan qoq. O'tgan safargidek sim bilan tish tashlamalaring. Men sovuq yedim, qilmayman. Qayt orqangga! Aytganda qil. Molla sovqotadi. Mayda maydaroq qilib, oyog'im tagiga bosib tashlaydi mol. Mana qilyapman-ku. Ming'illama. Bor, san somonni ivit. Eski suvni to'kib tasha, yangi suv soch, tushundingmi? Men nima qilay? Sen bor pechkani oldida o'tirib, Tetrising o'yna, xo'pmi? Hay. Mana Tetris o'ynayman. E, qay! O'ynataman senga Tetrisda. Hammang o'l tez-tez. Ana o'tin maydalab ichkariga taxlab qo'y, kechasi daqillab chiqasan. Qoch, qoch. Shu bilan boshingga bitta uraymi, a? A shu pechkaga sig'adimi? Bor, buni to'rtga bo'lib kel. Bo'y maydalab kel, men qilganlar hammasi kichkina beradi. Nima qil? Turinglar, bolalarim, botinkalaring pechkani oldiga qo'yib qo'yinglar, issiqqina turadi. Hozir? Tur dedim! Turgin. Yomon gapirmay deyman, majbur qiladi bular. E, menga qaralaring. Qorni suvdan olib kelman, kir yuvib tashay. Qancha oddiy suv yursangiz nima qilaman? Yoshlik sani o'yla.